Kvartirani shartta sotib, hovli olish vaqti keldi. Sergeli tumani Choshtepa mahallasida joylashgan uyimizni bugun sizlarga video obzorini qidiramiz. Orientirimiz Sergeli 1 metro bekati bo'ldi. Uyimiz 1.5 sotix 3 xonadan iborat. Mahallamizni ko'rib turganingizdek juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Atrofda maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket, hamma sharoitlari bor. Katta ko'chaga, metroga va masjidga ham yaqin joyda joylashgan. Ko'rib turganingizdek 4 yonma-yon uy qurilgan. Faqat mana shu uyimizda qolgan shoshilib qolinglar, bunaqa arzon uylar tez sotilib ketadi. Uyimizda yangi qurilgan, hali hech kim yashamagan. Uyimizga sifatli chiroyli temir darvoza o'rnatilgan. Uyimizga kirishimiz bilan darvoza xonamizda joylashgan, bitta katta mashina uchun joy ajratilgan. Binoyimizda bo'lsa pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizning fasadi va devorlariga travertin ishlatilgan. Bu yerdan bo'lsa podvalga tushsa bo'ladi. Podvalimizda yana qo'shimcha bitta xonamizda bor. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet hamma sharoitlari bor. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda umivalnikni ko'rishingiz mumkin. Hozir endi men sizlarga binoyimizning ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan koridorimizda joylashgan hamma xonalarimizga ko'rib turganingizdek faqat koridor orqali kiriladi. Binoyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda zalimiz joylashgan. Uyimizda chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli mo'yishi abo'ylar yopishtirilgan. Uyimizda shunaqa chiroyli panorama romlarni ko'rishingiz mumkin. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, sanuzellarimizga bo'lsa kafel ishlatilgan, to'liq iliq pol o'rnatilgan, podvalimizgacha iliq pol o'rnatilgan. Binoyimizni isitish uchun iliq pol bilan birgalikda sifatli radiatorlar ham o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa oshxonamizda joylashgan, mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Uyimizning kotelnisi aynan mana shu oshxonamizni o'zida joylashgan. Hamma oborudovaniyamiz ishlatib tayyor qilib qo'yilgan. Uyimizning hamma xonalarida sifatli och rangdagi eshiklar va sifatli romlarni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda umumiy sanuzelimizda joylashgan, hozir aytib o'tganimdek sanuzellarimizga chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Bu yerda bo'lsa detskaya spalniyamizda joylashgan. Uyimizning hamma xonalarida ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglar ishlatilgan, ko'proq bejli ranglar ishlatilgan. Aynan mana shu xonamizni orqali orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Atayla orqa hovli qilingan, havo aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan. Sushka qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalniyamizda joylashgan. Bu xonamizning oynasi ko'chaga qaragan, chunki bu uyimiz ko'chani uglovoy va tartsavoy qismida joylashgan. Bu xonamizni o'zini alohida sanuzeli bor. Hozir endi sizlarga podval qismimizni ko'rsatib o'taman. Podvalimizga bu yerdan tushiladi. Podvalimizning naves qismiga shunaqa leksan ishlatilgan. Podvalimizda hozir aytib o'tganimdek yana bitta qo'shimcha xonamiz bor. Bu yerda shunaqa katta xonamizda joylashgan, o'zingizlarning xohishingizga qarab dam olish xonasi, kinoteatr, detskaya spalniya, ofis yoki shunga o'xshagan xona qilib foydalansangiz bo'ladi. Podvalimizning oynalari ham ko'chaga qaragan. Bu yerda iliq polli regulyatorlarini ko'rishingiz mumkin. Juda ham fayzli xonadon. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Uyimizga yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Kvartirani puliga, kichkina bo'lsa ham hovli olaman deb yurgan do'stingizga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.